Hadice onamiz azizler har kuni Rasulimiz aleyhissalatu vesselamda ko'ngillarini olishlikka harakat qilardilar. Kunlardan bir kuni Hadice onamiz bilan payg'ambarimiz aleyhissalom xonadonda o'tiruvdilar. Tashqaridan xizmatkor kirib keldi. Xizmatkor kutilmagan bir gapni aytib qoldilar. Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam dedilar. Tashqarida bir ayol kirishlikka ijozat so'rayapti dedi. Qanaqa ayol ekan deyishdilar. Kampir qari ayol ekan dedi. Hadice onamiz ham hayron, Rasulimiz aleyhissalom ham hayron. Kim ekan u ayol dedilar Hadice onamiz. Xizmatkor bilmayman. U Rasulimiz aleyhissalotu vasallamning onasiman, ya'ni Muhammad aleyhissalomning onasiman deb aytyapti. Kirib aytinglar, men Muhammad aminning onasiman dedilar. Bundan hayron bo'lgan Muhammad aleyhissalom ham, hatto Hadice onamiz ham hayratlanib ketdi. Chunki siz avval tarixdan eshitib kelayotganingiz kabi Rasulimiz aleyhissalotu vasallamning onalari go'daklik chog'ida o'tib ketgan edilar. Endi eshik oldida bir qari kampir onalikni da'vo qilyapti. Hayron bo'ldilar. Kim ekan deb hayron bo'ldi yana. Shunda xizmatkor, bilmayman, kelgan ayol o'zini ismini Halima-yi Sa'diya deb atayapti deyishlari bilan Muhammad aleyhissalom o'rinlaridan turib ketdilar. "Ey Halima onam, chaqir kirsinlar. Haqiqatda u meni onam" dedilar. "To'g'ri, tuqqan emas, ammo emizgan onam, sut onam bo'ladilar. Kirsin" dedilar. Bu hayratdan, bu zavqdan, bu muhabbatdan bir chekada turmush o'rtog'ining harakatini kuzatib turgan Hadice onamiz ham hayratlanib turardilar. Birdan ichkariga bir qari kampir kirib keldi. Azizlar, mana shu sahnani sizga yaxshiroq ilova qilishni xohladim. Chunki hozirgi kunda farzandlar onasi bilan bo'layotgan munosabatlarda ayni mana shundan namuna olsin dedim. Rasulimiz alayhissalotu vasallamning oldiga kirgan bu ayol, eslasangiz, Rasulimizni emizib berib katta qilgan Halima onamiz edilar. Tuqqan onalari emas, sut onasi edi. Endi Rasulimizni sut onasini kutib olish holatini ko'ring. O'rinlardan turdilar. "Xush kelibsiz onajon" dedilar va ustidagi liboslarini, ridolarini yechib Halima onamiz oyog'i ostiga poyandoz qildilar. "Onajon, mana shunga o'tiring" dedilar. Qani edi azizlar, hozirgi zamonda farzandlari ham onasi uchun mana shunday hurmat ko'rsatsa. Onamizga kiyimimizni payondas qilish, onamizga ehtirom ko'rsatish u yoqda tursin, ba'zan kirganda o'rnidan turib salom berishligini ham unutib qo'ymoqdalar. Zero biz Muhammad alayhissalotu vasallamning hayotlarini o'rganar ekanmiz, bu zotni hayotidan namuna olish kerak. O'zi dunyoga kelgizmagan, lekin sut hurmatidan ustidagi ridolarini yechib, oyog'i ostiga payondas qilgan onajonim, mana buni ustiga o'tiring degan zotdan o'zimizga ta'lim olishimiz kerak. O'tirar ekan Halima onamiz salom alaykdan keyin o'zlarini emizib katta qilgan farzandi Muhammad Amin alayhissalomga qarab, "Bolam, Bani Sa'd qabilasi qiyin ahvolda qoldi. Qurg'oqchilik bo'ldi. Juda oilalarimiz qiyin, ocharchilik, qahatchilik bo'lyapti. Shuning uchun sizdan yordam so'rab keldim" deb aytdilar. Bu gaplarni eshitar ekan dunyodagi ulug' xulq sohibi bo'lgan Muhammad alayhissalomni boshlari pastga qarar va beixtiyor og'ir o'yga tolib turar edi. Bu narsani ko'rgan Hadice onamiz yana bir karra o'zining dunyodagi eng sevgan zotini ko'nglini olish imkoniyatini ato qilinganini bildi-da gapga aralashdilar. "Maylimi men gapirsam" dedilar. "Gapiring. Ey onajon, siz meni turmush o'rtog'imni, ya'ni Muhammad alayhissalotu vasallamni sut onasi ekansiz. Demak, meni qaynonamsiz. Uyimga xush kelibsiz. Ruxsat bersangiz, sizga men o'zim yordam bersam" dedi. Va payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamdan ijozat olganidan keyin Halima Sa'diya onamizga bir qancha qo'y, tuyalar, qancha oziq-ovqatlarni karvon qilib berdilar. Va bu bilan Halima onamizni o'zini jufti haloliga bir paytlar sut ona bo'lganlik xizmatini, haqqini ado qilishga harakat qildi. Bu narsadan Muhammad alayhissalotu vasallam nihoyatda xursand bo'ldilar va dunyodagi suyukli bo'lgan Hadice onamizga yanada muhabbatlari oshdi. Qani endi bizi kelinlarimiz ham bundan namuna olsa edi. Ba'zan kuyov bolalar onasiga, o'zini tug'ib dunyoga kelgizgan onasiga sovg'a qilganligi uchun, "Nima uchun onangizga faqat sovg'a beraverasiz? Nega menga bermaysiz?" deb janjal qilayotgan kelinlarimiz Hadice onamizdan o'zlariga ta'lim olsin. Hali ko'rmagan, biror kun ham yashamagan,
lekin turmush o'rtog'ini sut onasi deb e'tirof qilingan ayolga qancha sovg'a salom qildiki, buni orqasidan o'zini turmush o'rtog'ini rozi qilish. Doimo yodimizda tutmoqligimiz kerakki, har qanday oila boshlig'ini, har qanday turmush o'rtog'i bo'lgan erni ko'ynini olaman, xursand qilaman degan jufti halol uni onasiga nisbatan hurmat ko'rsatsin. O'z onasiga, o'z otasiga qilinayotgan hurmatni ko'rgan turmush o'rtoq albatta jufti haloli bo'lgan zavjasiga muhabbati ortadi. Va bu Hadicha onamizdan bizga namuna bo'lsin. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Hadicha onamiz bilan go'zal turmush qurdilar. O'zingiz guvohi bo'lganingizdek, faqatgina ko'ngillarni olishga harakat qildilar. Alloh bu buyuk juftlikka bir farzand ato qildi. O'g'il ko'rdilar. Uni ismini Qosim deb atadilar. Shuning uchun ham ba'zan payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamda Abul Qosim deb kuniyalaydigan ismi ham tarixda keladi. Ya'ni Qosimning otasi dedilar. Hadicha onamiz esa Ummu Qosim bo'ldilar. Ammo bu o'g'illari va bundan keyin yana Tohir degan ismli o'g'illarni ko'rdilar. Bu o'g'illari ham yoshlik chog'ida olamdan o'tdi. Yuqorida Rasulimiz alayhisolatu vasallamni hayotini gapirganda aytib o'tganimizdek, bu zot dunyoda inson uchun qanaqa imtihon bo'lsa hammasini ko'rganlardi. Tug'ilganlarda otani ko'rmaslik, onadan erta ayrilishlik, bobosidan ayrilishlik va hatto mana dunyoga kelgan farzandlari kuniyasiga sabab bo'lgan Abul Qosim deb atalishga sabab bo'lgan farzandlaridan ham ayrildi. Undan keyingi o'g'lidan ham ayrildi. Keyinchalik Rasulimiz alayhisolatu vasallamning qalblariga Alloh taskin berib, Hadicha onamizdan birin-ketin Zaynab, Ruqayya, Ummu Kulsum ismli qizlarini ko'rdilarki, bu nur yuzli qizlari yo'qotgan Qosim va Tohir o'rnini bosishlikka, ota-onaga tasalli berishlikka sabab bo'ladigan bir ne'mat bo'ldi. Rasulimiz alayhisolatu vasallam farzandlariga juda mehribon va sadoqat bilan ularga xizmat qiladigan buyuk bir ota edi. Rasulimiz alayhisolatu vasallam Hadicha onamiz bilan mana shu zayilda hayotini davom ettirib borar ekan, Hadicha onamiz har kuni Rasulimiz alayhisolamdan mujda, ya'ni bir yangilikni kutib yashar edilar. Alloh nasib qilsa Rasulimiz alayhisolatu vasallam payg'ambar bo'lganliklarini birinchi bo'lib eshitishlikni orzu qilgan bo'lsa, ajab emas deb qolamiz.